Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun bizning ma'ruzamiz oshqozon 12 barmoq ichak yarasi kasalligi bo'yicha bajarilgan jarrohlik amaliyotlaridan keyingi davrda rivojlanadigan asoratlariga bag'ishlangan, ya'ni postgastrizikson sindromga. Postgastrizikson sindromi mohiyatini tushunish uchun oshqozon yara kasalligi haqida bilimlarimizni bir yangilab olishimiz kerak. Bu oshqozon yarasi kasalligini davolashda taktik va texnik xatolarga yo'l qo'yish natijasida postgastrizikson sindrom rivojlanishini eng tarqalgan sabablaridan biridir. Oshqozon va 12 barmoq ichak yara kasalligi uchun zarur bo'lgan jarrohlik amaliyotini to'liq tavsifini ifodalash uchun Charles Mayo shunday degan: "Ishonchim komilki, agar shifokor kichkina 12 barmoq ichak yarasi tufayli oshqozon juda katta qismini olib tashlamoqchi bo'lganini aytsa, men shifokorga qaraganda tezroq yugurib ketar edim." Oshqozon jarrohligi tarixiga nazar tashlasa, oshqozon jarrohligi 19 asrning 2 yarmidan boshlangan. Uni rivojlanishi Pian, Rediger, Billroth kabi olimlar bilan bog'liq. Oshqozon va 12 barmoq ichak jarrohlikning tarixiy asoslari. Billroth o'quvchilari Gassenbauer va Winnewarter 1870-yil oshqozon rezeksiyasi inson hayotiga xavf tug'dirmasligi isbotlab berishdi. Pian 1879-yil birinchi bo'lib oshqozon rezeksiyasi odamda bajardi, ammo bemor operatsiyadan keyin 4-chi kun olamdan o'tgan. Billroth 1988-91 yil 34 yoshli bemorda oshqozon rezeksiyasi bajargan. Bemor 4 oy yashagan. 1885-yil Billroth gastroenteranastomozni 2 turini taklif qilgan. Bugungi kunda bu kasallik 1000 aholi hisob qilganda 4-5 hollarda uchraydi. Kasallik yoshlar va yoshi ulg'aygan hamda keksa odamlarda ham uchrab tursa-da, asosan 20-40 yoshdagi kishilarda bo'ladi. Yoshlarda uni duodenal formasi, keksalarda me'da yarasi ko'proq uchraydi. Operativ aktivlik 25%dan yuqori. Bizning respublikada 1 yil davomida 10 mingtagacha jarrohlik amaliyot bajariladi. Postgastrizikson sindrom jarrohlik amaliyot o'tkazgan 10% bemorlarda rivojlanadi. Bu shuni anglatadiki, mamlakatimizda bu ko'rsatkich yiliga 1000 bemorni tashkil qiladi. Ovqat hazm qilish fiziologiyasini, xususan oshqozon sekretor funksiyasini eslaylik. Oshqozon 3 qismdan iborat. Kardial qismida kardial bezlar, ular ovqat loqmasi uchun qulay sharoit yaratadigan shilliq ishlab chiqadi. Tana qismida fundal hamda asosiy bezlar 4 turdagi hujayralardan tashkil topgan. Bosh pepsinogen ajratadi. Parietal hujayralar xlorid kislotasi va kasl ichki faktorini ajratadi. Qo'shimcha hujayralar bufer hosillarida ega shilliq ajratadi va differentsiyasiga uchramagan hujayralar. Bu hujayralar bosh parietal yoki qo'shimcha hujayralarga transformatsiya bo'lishi mumkin. Antral bezlari antral qismida hujayradan tashqari suyuqlik ishlab chiqadi, asosan bu shilliq ajratish maqsadida. Oshqozonda ma'lum bir muvozanatda bo'lgan himoya omillari va agressiya omillari mavjud. Ularning muvozanati buzilganda yaralik jarayon rivojlanishi mumkin. Yara kasalligi patogenezi nimadan iborat? Oshqozon va 12 barmoq ichak shilliq qavati rezistentligi susayadi. Bu o'z navbatida vodorod ionlarining qayta diffuziyasini kuchaytiradi. Gistamin va atsilxolin ajralib chiqish natijasida xlorid kislotasi va pepsin sekretsiyasi stimulyatsiya bo'ladi va o'z navbatida yara rivojlanadi. Shunday qilib, oshqozon yara kasalligini rivojlanishida asosiy sabab bu xlorid kislotasi gipersekretsiyasi hisoblanadi. Xlorid kislotasining miqdorini aniqlash qanday usullari mavjud?
zondlash orqali, atsidat test qo'llab, qon tahlilini o'tkazib, lakmus qog'ozi ishlatish natijasida organizmda ayrim ovqatlarni iste'mol qilganda keyin reaksiyasini kuzatish orqali oshqozon sekretsiyasini aniqlasak bo'ladi. Turli xil sinamalarni o'tkazib, oshqozon yara kasalligini rivojlanishida oshqozon sekretsiyasini birinchi yoki ikkinchi bosqichida gipersekretsiya ustunligini aniqlash mumkin. Xalandr insulin sinamasi birinchi bosqich faolligini ko'rsatadi. Bunda och qorinda har 15 daqiqada 1 soat davomida oshqozon suyuqligi aspiratsiya qilinadi. Bundan so'ng teri ostiga insulin qilinadi. Har 15 daqiqada 1 soat davomida oshqozon suyuqligi aspiratsiya qilinadi va olingan oshqozon suyuqligida xlorid kislotasi miqdori aniqlanadi. Agar stimulyatsiyadan keyin bironta porsiyada xlorid kislota miqdori ko'paysa, Xalandr sinamasi musbat hisoblanadi. Gistamin testi ikkinchi bosqichni faolligini aniqlashga imkoniyat beradi. Bunda och qorinda har 15 daqiqada 1 soat davomida oshqozon suyuqligi aspiratsiya qilinadi. Bundan so'ng muskul orasiga gistamin yuboriladi. Gistamin bilan stimulyatsiya qilingandan so'ng 1 soat davomida har 15 daqiqada oshqozon suyuqligi aspiratsiya qilinadi va olingan suyuqliklar xlorid kislotasi aniqlanadi. Normada bazal sekretsiya 5 millimol soatga teng bo'lsa, simulyatsiyadan so'ng bu ko'rsatkich 5 barobar oshishi mumkin. Agar bu ko'rsatkich bundan yuqori bo'lsa, key sinamasi musbat hisoblanadi. Atsidat test. Qovuqni bo'shatgandan so'ng bemor maxsus dori-darmonlar qabul qilishi kerak. Preparat qabul qilingandan 1 soat keyin siygik chiqariladi. So'ngra bemor tayyorlangan drajini ichadi. Siydikni takroriy tekshiruv 1,5 soatdan keyin amalga oshiriladi. Sinov materiallarida siydik rangini kalorimetrik o'lchov bilan taqqoslash natijasida anatsit, normatsit yoki giperatsit holat aniqlanadi. Qon tahlili bo'yicha oshqozon suyuqligi kislotaligini aniqlash mumkin. Qon tekshirish orqali kislotaligini aniqlash uchun biokimyoviy test o'tkaziladi. Pepsinogen, zardobli gastrin, helikobakter pylori uchun antitanalar, qoldiq azot va mochevina aniqlanadi. Lakmus tasma yordamida oshqozon suyuqligini kislotaligini aniqlash mumkin. Lakmus tasma tilning ustiga qo'yiladi. Bu kimyoviy reaksiya qo'zg'atadi. Olingan rang mavjud palitraning namunasi bilan taqqoslab kislotalik natijasi aniqlanadi. Ovqat mahsulotlarining oshqozon kislotasiga ta'siri. Limon. Kislotaligi past odamlarda bu mevani oddiy olma kabi iste'mol qilishlari mumkin. Normada yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan uchun limon juda nordon. Ular bu haqda bir o'ylab ko'rishsa yoki qarassa ham noqulay his qilishadi. Olma sharbati. Uning ishlatilishi tananing reaksiyasini kuzatib, och qoringa amalga oshirilishi kerak. Qorin bo'shlig'idagi og'riq va noqulaylik kislotalikning oshganligi dalolat beradi. Agar bemor doimiy ravishda nordon narsa iste'mol qilmoqchi bo'lsa, demak bu ko'rsatkich me'yordan pastroqlik haqida dalolat beradi. Bug'doy. Ushbu dondan pyure tayyorlanadi va yog' qo'shib iste'mol qilinadi. Agar bir muncha vaqt o'tgach jig'ildon qaynash bo'lsa, demak bu ko'rsatkich oshish aniq belgisi. Soda. Mahsulotni yarim choyga qo'shib 150 ml suvda eritib va och qoringa ichiladi. Agar kekirish bo'lmasa, unda bu past kislotalik anglatadi. Yara kasalligini radikal xirurgik davolash arsenalida bilrot 1 va bilrot 2 usulida oshqozon rezeksiyasi, vagotomiya va antromiktomiya kabi jarrohlik amaliyotlari mavjud. Postgastrezitsion sindromning eng ko'p uchraydigan sabablari bu operatsiyalarni bajarishda taktik va texnik xatolarga yo'l qo'yishi. Postgastrezitsion sindrom bu oshqozon rezeksiyasidan keyin uzoq muddatda rivojlanadigan turli xil patologik holatlar bo'lib,
Ular odatda oshqozon yarasi bo'yicha jarrohlik amaliyot o'tkazgan bemorlarda uchraydi. Postgastritsion sindrom rivojlanish sabablari. Oshqozonning pilorik, antrum qismini va tanasini ko'p qismini olib tashlash. Oshqozonning sekretor, motor, evakuator va endokrin funksiyalarini, shuningdek hazm qilishga oshqozon bosqichi buzilishi. Hazm qilish jarayonida ichak bosqichi va oshqozon-ichak trakti organlarining neyrogumoral regulyatsiyasi buzilishi. Oshqozon cho'ltog'i, ichak, jigar va o't pufagi va oshqozon osti bezi parasimpatik innervatsiyasi. Post gastritsion sindrom rivojlanishida hissa qo'shadigan jarrohlik aralashuvining texnik kamchiliklari nimadan iborat? Avvalambor bu oshqozonda birlamchi operatsiyalarni bajarish jarayonida texnik kamchiliklar, to'liq bo'lmagan vagotomiya, oshqozon antral qismini yetarlicha bo'lmagan rezektsiyasi, oshqozon tana qismini ekonom qilgan rezektsiyasi, texnik jihatdan to'liq bajarilmagan bilirutikki bo'yicha oshqozon rezektsiyasi, anastomozning kichik o'lchami, kalta yoki uzun olib keluvchi qovuzloq, kalta shpora va hokazo sabablar bo'lishi mumkin. Post gastritsion sindrom tasnifi. Organik o'zgarishlar yuzaga kelganda post gastritsion sindromning organik shakli yuzaga keladi. Funksional buzilishlar yuzaga kelgan holatda funksional post gastritsion shakllari rivojlanadi. Organik operatsiyadan keyingi oshqozon peptik kasalligi, oshqozon cho'ltog'i o'smasi, gastroenteranastomozning chandiqli torayishi, olib keluvchi, olib ketuvchi qovuzloq sindromi va stenozi, operatsiya metodikasi buzilish natijasida yuzaga keluvchi asoratlar. Funksional demping sindrom, gipogiperglipemik sindrom, enterogen sindrom, postgastritsion anemiya, postgastritsion astenia, gastrostaz, diareya, disfagiya, ishqoriy refluks, gastrit kabi funksional postgastritsion sindrom shakllari rivojlanishi mumkin. Postgastritsion sindromi tashxis qo'yishda quyidagi usullardan foydalaniladi. Eng keng tarqalgan usuldan va yuqori natija beradigan va ma'lumot beradigan bu ezofag gastroduodeno fibroskopiya. Kontrast rentgenografiya usuli, pH metriya, oshqozon suyuqligini tekshirish, ultratovush tekshiruv, multislice kompyuter tomografiya, ko'rsatmalarga qaragan holda angiografik tekshiruv ham o'tkazish mumkin. Peptik yaralar. Peptik yara bu oshqozon yoki ichakning shilliq qavatining xlorid kislotasi va oshqozon shirasining pepsin ta'siri bilan bog'liq bo'lgan postgastritsion sindrom. Yara kasalligi bo'yicha turli jarrohlik amaliyotlardan so'ng peptik yaralar rivojlanish ehtimoli bor. Oshqozonning 3dan 2 qismi rezektsiyasidan keyin 7%gacha. Oshqozon ekonom qilingan rezektsiyasi va vagotomiya bilan 4%gacha. Oshqozon drenajlovchi operatsiyalar vagotomiya bilan 12%gacha. Selektiv proksimal vagotomiyadan so'ng 10%gacha peptik yaralar rivojlanishi mumkin. Nimalar sabab bo'lishi mumkin peptik yaralar rivojlanishiga? Asossiz ekonom rezektsiya. Oshqozonning 3dan 2 qismidan kamini olib tashlaganda ko'pincha kislota hosil qiladigan soha saqlanib qoladi. Vaziyat vagusni yoki uning shoxlarini kesilmasdan qolishi va bu o'z navbatida peptik faktorlarni sekretsiyasini saqlab qolishi bilan og'irlashadi. Amaliyotning texnik xatolari. Bilirotikki usulda operatsiyani bajarayotganda oshqozon antral qismini shilliq qavati qisman 12 barmoq ichaklikka qolishi mumkin. Kislota oqimining to'xtatilishi tufayli ushbu qism ortiqcha gastrin ishlab chiqiladi. Nervus vagus yuqori tonusi. Parasimpatik nerv tizimi meda shirasining ajralishini kuchaytiradi. To'liq bo'lmagan vagotomiya bilan ekonom rezektsiya oshqozon peptik yarasining asosiy sababi bo'lib qoladi. Endokrin patologiya. Zollinger-Ellison sindromi bo'lgan bemorlarda peptik yara rivojlanish ehtimoli bor. Gipoparatireoidizm bilan meda shirasining gipersekretsiyasi yaraning qayda paydo bo'lishiga sabab bo'lishi
mumkin. Pipchik yara klinikasi. Ovqatdan keyin og'riq tinchlanadi yoki butunlay yo'q qoladi. O'tkir va achchiq ovqatlar og'riqni kuchaytiradi. Pipchik yarada og'riqning intensivligi, ayniqsa uning penetratsiyasida yara kasalligiga qaraganda ancha yuqori bo'ladi. Oshqozon osti bezi yoki ichak tutqichiga yara penetratsiyasida yara og'riq orqa tomonga tarqaladi. Pipchik yarada og'riq sindromi oshqozon yarasi kabi mavsumiy emas. Og'riqning joylashuvi, agar 12 barmoqning ichak yarasida epigastral sohada o'rta chiziqning 10 tomonida bo'lsa, pipchik yarada og'riq epigastral sohada o'rta chiziqdan chap tomonda va kinnikka biroz yaqinroq joylashgan bo'ladi. Ya'ni oshqozon ichak anastomozining proyeksiyasiga to'g'ri keladi. Qorinni paypaslaganda epigastral sohada og'riq ko'proq chap tomonda aniqlanadi. Yallig'lanish infiltrati yoki yarani oldingi devoriga penetratsiya aniqlasa, zich og'riqli hosila paypaslanishi mumkin. Instrumental tekshiruvlar. Endoskopiya. Bu usul anastomozning holatini baholashga, oshqozon yarasini aniqlashga, shilliq qavatining giperemiyasi va shishni aniqlashga imkoniyat beradi. Bundan tashqari gistologik tekshirish uchun zarur bo'lgan biopsiya qilish imkoniyati mavjud. Oshqozon rentgenogrammasi. Bariy sulfatni og'iz orqali yuborish bilan ovqat hazm qilish traktini kontrastlanishini rentgenogrammada oshqozon yarasining xarakterli belgilarini, ya'ni nisha simptomi borligini aniqlanadi. Shilliq qavatining burmalarining bir-biriga yaqinlashishi aniqlash yordam beradi. Usul shuningdek oshqozonni motor funksiyasini baholashda uchun ham qo'llaniladi. Qorin ultratovush tekshiruvi. Ultratovush tekshiruvida ovqat hazm qilish tizimi va gepatobiliar tizimining tuzilishini, anastomozni holatini baholash mumkin. Ushbu usul qon tomirlarini dupleks skanerlash yo'li bilan magistral qon tomirlarida qorin aorta patologiyasini aniqlashimiz mumkin. Radionukleid tekshiruvi. Oshqozon cho'ltog'i sekretor funksiyasini aniqlash uchun radioizotop bilan belgilangan preparat tomir ichiga yuboriladi. Pipchik yarada anastomoz sohasida izotopning haddan tashqari ko'p to'planishi kuzatiladi. Bu esa antromni ko'proq qismi qoldirilgan haqida dalolat beradi. Gistamin testi. Usul oshqozon bezlarini bazal va stimulyatsiya sekretsiyasini o'rganishga imkoniyat beradi. Yuqorida gapirgandek, xalandr key sinamasi pipchik yaralarda jarrohlik amaliyotini tanlash usulini yordam beradi. Oshqozon yarasini davolash konservativ choralar bilan boshlanadi. Pipchik yaralarda bemorlarga standart yaraga qarshi konservativ terapiya o'tkaziladi. Konservativ terapiya samarasiz bo'lsa va gipersekretsiya birinchi bosqich bilan bog'liq bo'lgan holatlarda torakoskopik diafragma usti vagotomiyasi bajariladi. Agar bu jarayon ikkinchi bosqich bilan bog'liq bo'lsa, RU bo'yicha rekonstruktiv jarrohlik amaliyoti bajariladi. Zollinger-Ellison sindromida gastrektomiya amaliyoti bajarish taklif qilinadi. Pipchik yara asoratlari. Penetratsiya. Ba'zi bemorlarda yara qo'shni a'zolarga, oshqozon osti bezi ichak tutqichiga penetratsiya kuzatiladi va og'riqni odatiy ritmi va xarakteri o'zgarishi bilan kechadi. Oqmalar. Me'da ichak oqmalari shakllanganda ko'pincha najaslik qusish kuzatilishi mumkin. Pipchik yarani teshilishi, qon ketish. Pipchik yarani ko'p uchraydigan asoratlaridan biri yaraning teshilishi va qon ketishi hisoblanadi. Bunda bemorlarga shoshilinch tibbiy yordam talab etiladi. Kamdan kam uchraydigan asoratlaridan biri invaginatsiya. Ba'zida oshqozonga ingichka ichak kirib qolishi, qon bilan qusishi, kuchli og'riqqa va epigastral sohada hajmli hosila shakllanishi bilan namoyon bo'ladi. Stenoz. Kasallikni surunkali kechimida anastomozning torayishi paydo bo'lishi mumkin. Bu ovqat o'tishda qiyinchiliklarga olib keladi. Malignizatsiya. Kamdan kam holatlarda yarani malignizatsiyasi rivojlanishi mumkin.
olib keluvchi qovuzloq sindromi. Bu ichakning cho'ltoq qismida uning saqlamasining dimlanishi va keyinchalik oshqozonga ushbu saqlamaning refluksi bilan kechuvchi postgastritsion sindrom buzilishi hisoblanadi. Olib keluvchi qovuzloq sindromi sabablari. Mexanik omillar. Amaliyot bajarish jarayonida texnik xatoliklar. Ya'ni olib keluvchi qovuzloq haddan tashqari uzun qoldirilganda, Brown anastomozi bo'lmaganda 12 barmoq ichak cho'ltog'ini saqlamadan bo'shashi qiyinlashadi. Anastomoz uchun ichakni antiperistaltik holatda joylashtirganda, oshqozon kichik egarlikka fikratsiya qilingan haddan tashqari kalta ichak cho'ltog'i qismining bukilib qolish holatlari ichak saqlamasi passaji buziladi. İçekde ve anastomozda patologik o'zgarishlar. İçek cho'ltog'idagi dimlanish natijasida uning shilliq qavatini olib ketuvchi ichak qovuzlog'iga yoki oshqozonga o'tishi, chandiqli deformatsiya, anastomozning toraytiruvchi piptik yarasi yuzaga keladi. O'tkir duodenostaz, uning uzunnasiga buralib qolishi, olib keluvchi qovuzloq inversiyasi, uni gastroenter anastomozga, ichaklaro anastomozga olib ketuvchi qovuzloqqa invaginatsiyasi oqibatida sodir bo'ladi. Olib keluvchi qovuzlog'ini ezilishi, siqilishi, yeyuna duodenal cho'ltoqdan chiqib qismini tashqaridan kompressiyasi kavshar kasalligida, mezenterial linfadenitda, qorin bo'shlig'i va qorin orti sohasida hajmli hosilarda kuzatilishi mumkin. Ichki churralar yuzaga kelganda olib keluvchi ichak qovuzlog'i ingichka va yog'oncha tutqichiga siqilib qolishi mumkin. Funksional omillar. Ba'zi bemorlarda olib keluvchi va olib ketuvchi qovuzloqlar anastomozning noorganik spazmi kuzatiladi. 12 barmoq ichakning birlamchi diskineziyasida mushak qavati va adashgan nerv tolalarining intraoperatsion jarohatlanishi oqibatida ichak devori tonusi va motorika susayishadi, duodenostaz yuzaga keladi. Gipokineziya yana vagotomiya parasimpatik denervatsiya oqibatida ham yuzaga kelishi mumkin. Olib keluvchi qovuzloq sindrom patogenezi. Ovqat 12 barmoq ichakning qoldiq qismiga tushganda xolitsistokinin ajraladi. Xolitsistokinin sutka davomida 1,5-2 litrgacha ovqat hazm qilish sirasi hosil bo'lishi rag'batlantiradi. 12 barmoq ichak cho'ltog'i saqlamasini olib ketuvchi ichak qovuzlog'iga chiqish uchun mexanik yoki funksional to'siqlar yuzaga kelishi duodenostazga olib keladi. Bu esa o'z navbatida yeyuna gastral refluks bilan asoratlanadi. Qusish, ishqoriy gastrit, ezofagilni keltirib chiqaradi. Qusish natijasida duodenal saqlama doimiy yo'qotilishi, ikkilamchi pankreatit yetishmovchilik, ichak dispakteriyozi rivojlanishiga olib keladi. Ovqatni bichqish jarayonlari, ko'p miqdorda gazlar va suyuqlikni hosil bo'lishi, ichak ichida bosimni oshishi, o't yo'llarida va oshqozon osti bezi yo'llarida dimlanishi va bosimni oshishi, mikrotsirkulyatsiyani buzilishi va olib ketuvchi ichak qovuzlog'ini reflektor torayishi yoki spazm kasallikning klinik belgilarini keltirib chiqadi. Olib keluvchi qovuzloq sindromi. O'tkir duodenostaz o'ng qovurg'a ravog'i osti va epigastriy sohasida keskin og'riq, ko'ngil aynash, qayt qilish bilan namoyon bo'ladi. Bemorning ahvoli tezda og'irlashib boradi. Intoksikatsiya oshadi, puls tezlashadi, arterial qon bosimi pasayadi. Mexanik sariqlik ham rivojlanishi mumkin. Kasallik surunkalik kechganda klinik belgilari ovqat qabul qilgandan so'ng o'rtacha yarim soatdan keyin yuzaga kela boshlaydi. Bemorlarda o'ng qovurg'a ravog'i osti va epigastral sohada asta-sekin rivojlanib boruvchi og'riqlar hamda ko'ngil aynash, kekirish, jig'ildon qaynashi, og'izdan yoqimsiz hid kelishi bilan xarakterlanuvchi dispeptik sindrom yuzaga keladi. Hazm bo'lmagan ovqat mahsulotlari va safro bilan ko'p miqdorda qayt qilish kuzatiladi. Shundan so'ng bemorlarda odatda o'zida bir muncha yengillik his qiladi. Shu sababli ko'pincha bemorlar o'zlarida qayt qilish refleksini chaqiradi. Olib keluvchi ichak qovuzlog'ini sezilarli darajada kengayib ketishi oqibatida qorin asimetrik holat yuzaga keladi. Kasallik uzoq vaqt davom kechgan
bemorlarda umumiy ahvoli ham o'zgarishi mumkin. Olib keluvchi qovuzloq sindromining 4 darajasi mavjud. Yengil daraja, kekirish, safro bilan yoki safrosiz ovqat masallari bilan qayt qilish sut mahsulotlari iste'mol qilingandan so'ng ko'pi bilan 1-2 marotaba sodir bo'ladi 1 oy davomida. Dispepsiya va og'riq sindromi kuchsiz ifodalangan bo'ladi. Bemorning umumiy ahvoli esa qoniqarli saqlanadi. 2-chi o'rta darajada safro aralashgan ovqat massasi bilan qayt qilish bemorlarni haftasida 2-3 marotaba bezovta qilib turadi. Qayt qilingan avval o'ng qovurg'a ravog'i ostida va epigastriy sohada og'riqli hissi kuzatiladi. Qusish massalarining hajmi 300 ml-gacha bo'lishi mumkin. Vazn yo'qotishi ham mumkin bemorlarda. 3-chi og'ir darajali deyarli bemorlarda har kuni 500 ml va undan ko'proq miqdorda qusish massalari bilan qayt qilish kuzatiladi. Bemorlarda epigastriy va o'ng qovurg'a ravog'i ostida to'liqlik qisish shikoyat qiladi. Tana vazni yo'qotadi, mehnatga layoqatligi susayishi kuchli ifodalangan bo'ladi. 4-chi o'ta og'ir darajada bemorlarda dispeptik va og'riq sindromiga qo'shimcha ravishda alimentar metabolik buzilishlar ham yuzaga keladi. Olib keluvchi qovuzloq sindromi diagnostikasi. Kaprogramma. Najosatda ko'p miqdorda neytral yog'lar, hazm bo'lmagan mushak tolalari va kletchatka aniqlanadi. Stirkobilin najosatda aniqlanmasligi kasallikda mexanik sariqlik qo'shilganlik haqida dalolat beradi. Qorin bo'shlig'i kontrastli rentgenografiyasi. Peroral kontrast qabul qilingandan so'ng bir qator rentgenogrammalarni bajarish olib keluvchi qovuzlog'ida kontrast moddani o'tishi va uni uzoq vaqt ushlanib qolishi anastomoz sohasida chandiqli deformatsiyani tasdiqlab beradi. Endoskopik tekshiruvda dimlangan saqlama bilan to'la bo'lgan kengaygan ichak qovuzlog'i aniqlanadi. Gastroiyun anastomoz deformatsiyasi kuzatiladi. Qorin bo'shlig'i a'zolarini ultratovush tekshiruvida 12 barmoq ichakning o't yo'llarini kengayishi, o't pufagining devorlarini qalinlanganini aniqlashimiz mumkin. Multislice kompyuter tomografiyasida 12 barmoq ichak qovuzlog'i kengayganligi aniqlanadi. Taqdim etilgan rentgen tasvirlarda va multislice kompyuter tomografiyasida biz kengaygan olib keluvchi qovuzloqlarni ko'rishimiz mumkin. Olib keluvchi qovuzloq sindromini konservativ davolashi. Miotrop spazmolitiklar. Spazmni bartaraf qilish hisobiga duodenal sirasi olib ketuvchi ichak qovuzlog'i ajralishi yengillashadi. Yeyuno-gastral refluks yuzaga kelishi uchun omillar yo'q qilinadi. Og'riq sindromi ifodalanganini pasayadi. O'rinbosar enzimoterapiya. Yo'qotilgan pankreatik shira o'rniga to'ldirish uchun ovqat hazm qilish jarayonida yaxshilovchi ferment preparatlar buyuriladi. Infuzion terapiya, dehidratatsiya va enteral oziqlanish yetishmovchiligida glyukoza, tuz, kaloid eritmalar, aminokislotalar va oqsil preparatlarini buyurish tavsiya etiladi. Eubiotiklar, ichak disbiozini oldini olish yoki bartaraf etish, ichakning normal mikroflorasini tiklash uchun patogen va shartli patogen mikroorganizmning bakterial antagonistlar qo'llaniladi. Olib keluvchi qovuzloq sindromini xirurgik davolashda bir necha usullar mavjud. Xususan, bilrot 2 bo'yicha oshqozon rezeksiyasini bilrot 1 ga o'tkazish. Duodeno yeyun anastomoz yoki entera anastomoz Brown bo'yicha qolish. Bunda olib keluvchi qovuzloqni saqlamasi olib ketuvchi ichakka o'tib, bu sindrom bartaraf qilinadi. Ru bo'yicha rekonstruktiv jarrohlik amaliyot bajarilishi mumkin. Olib keluvchi qovuzloq sindromining asoratlari. O'tni surunkali dimlanish va o't yo'llarini ikkilamchi infiltratsiyalash natijasida xolestaz sindromi rivojlanishi mumkin. Uzoq muddatli biliar gipertenziya, xolangit, pankreatit rivojlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Ichak saqlamasini dimlanish davom etish patogen mikroorganizmlarning ko'payishi va ko'r qovuzloq sindromi yuzaga kelishiga olib keladi.
uning asosiy ko'rinishi mal absorpsiya, steatorreya, yog'da eruvchi vitaminlar so'rilishining buzilishi hisoblanadi. Olib keluvchi qovuzloq stenozida B12 vitaminining defitsiti tufayli polineuropatiya va kognitiv funksiyalar susayishi yuzaga keladi. Kasallikning eng xavfli asoratlaridan biri bu 12 barmoq ichak perforatsiyasi, anastomoz yetishmovchiligi, ishemiya natijasida ichak gangrenasi bu o'z navbatida peritonitga olib kelishi mumkin. Gastroenteroanastomoz stenozi. Bu yara kasalligini va uning asoratlari yuzasida bajarilgan radikal va palliativ jarrohlik aralashuvlaridan amaliyotlardan so'ng amaliyotdan keyingi davrda shakllanuvchi anastomozning organik torayishi hisoblanadi. Gastroenteroanastomoz stenozi patogenezi. Pilar stenozining ko'p uchraydigan sababi bu oshqozonning retsizilanuvchi yara hisoblanadi. Takrorlanuvchi yallig'lanish jarayoni bilan kechuvchi yara, ayniqsa uni davolashga moyilligi bo'lmasa, avvaliga u oshqozon devorining shishiga va spazmiga olib keladi. Keyin esa chandiqli jarayon shakllanishiga va ovqat mahsulotini oshqozondan ingichka ichak boshlang'ich qismiga o'tishini sekinlashishini olib keladi. Natijada oshqozon ovqat hazm qilish sirasi va ovqat mahsulotlari bilan to'lib ketadi. Sekin asta pilorik qismining gipertrofiyasi va stenozi yuzaga keladi. Pilor stenozida kompensator mexanizmlar tezgi ishdan chiqadi. Shuning uchun tez orada oshqozon sezilarli darajada cho'ziladi va o'lchamlari kattalashadi. Uning peristaltikasi sustlashadi, dimlanish belgilari kuchayadi. Bir kun oldin iste'mol qilingan ovqat bilan qayt qilish yuzaga keladi. Bu esa ko'p miqdorda suyuqlik va elektrolitlarni, oziqa moddalarini yo'qotishga olib keladi. Undan so'ng suv elektrolit balans buziladi. Gastroenteroanastomozda klinik manzarasi. Yengil darajali gastroenteroanastomozning stenozlarida dag'al, qattiq ovqat mahsulotlarining o'tishi buziladi. O'rtacha darajada oddiy ovqat mahsulotlarining o'tishini buziladi. Og'ir darajali gastroenteroanastomozning stenozida suyuq ovqat mahsulotlarining o'tishi buziladi. Gastroenteroanastomoz stenozini diagnostikasida quyidagi tekshirish usullari qo'llaniladi. Qorin bo'shlig'i kontrastli rentgenografiyasi. Peroral kontrast qabul qilingandan so'ng bir qator rentgenogrammalar bajarish oshqozonda ichak kontrast moddasining o'tishini saqlanishi yoki umuman o'tmaganligini tasdiqlab beradi. Endoskopik tekshiruvda dimlangan saqlama bilan to'liq bo'lgan kengaygan oshqozon cho'ltog'i gastroenteroanastomozning torayishi aniqlanadi. Ultratovush tekshiruvda kengaygan oshqozon cho'ltog'i aniqlanishi mumkin. Bundan tashqari, kattalashgan oshqozon cho'ltog'i multislice kompyuter tomografiyada ham aniqlanadi. Gastroenteroanastomoz stenozini davolashda yengil darajali gastroenteroanastomoz stenozini davolashda hozirgi kunda kam invaziv usullardan endoskopik bujlash qo'llaniladi. O'rta, og'ir darajada va endoskopik bujlash natijasi samarasiz bo'lgan holatlarda RU bo'yicha rekonstruktiv jarrohlik amaliyotlar bajariladi. Keyingi asorat bu funksional asoratlardan biri demping sindrom hisoblanadi. Ingliz tilidan demping, clamping, tushib ketish, o'pirilish degan so'zni anglatadi. Demping sindrom bu oshqozon rezektsiyasi amaliyotdan keyingi yuzaga keluvchi ovqat hazm qilish tizimini neyrogumoral boshqaruvni buzilish natijasida rivojlanuvchi patologik holat hisoblanadi. Bemorlarda oshqozon rezektsiyasi amaliyotdan keyingi pilorik mushakning puflash vazifasi mavjud bo'lmaydi. Demping sindromni rivojlanish mexanizmi yuqori asmalarlikka ega bo'lgan ishlov berilmagan oziq-ovqat mahsulotlarini oshqozondan ingichka ichak yuqori qismlariga juda tez o'tib ketish bilan asoslanadi. Amaliyot bajarilganda
oshqozonda tezda bo'shab qolishi va uning mahsulotlari ichakka tezda o'tib ketishi oqibatida ichak devori cho'ziladi. Hujayradan tashqari suyuqlik va biologik aktiv moddalar ajraladi. Bu esa aylanib yuruvchi qon hajmini kamayadi. Vazodilatatsiya va ichak peristaltikasining kuchayishi bilan birga kechadi. İçekte astmatik basımını ko'tarilishi ve uglevodlarning tez fırsatta sorulishi oqibatida jigarga qon kelishi ortadi ve plazmaning tarkibiy qismlarini qon oqimi ingichka ichak bo'shlig'iga o'tishi kuchayadi. Bu esa periferik qon tomirlarini spazmiga, bosh miyani qon bilan ta'minlanish susayishiga olib keladi. Demping sindromida quyidagi simptoma komplekslar mavjud. Qon tomir va neyrovegetativ belgilar, holsizlik xurujlari, taxikardiya, isib ketish hissi, yuz va barmoqlarning ranglari, panja va barmoqlarning titrashi, bosh aylanishi, ko'z oldi qorong'ilashishi, sovuq teri ajralishi. Dispeptik va abdominal diskomfort belgilari, ishtahani yo'qligi, ko'ngil aylanishi, qayt qilish, qorinda g'uldirash, suyuq beixtiyor ich ketish yoki qabziyat. Metabolik tizimni buzilish bilan bog'liq belgilar. Ozib ketish, ovqat hazm qilish yetmovchiligiga xos shikoyatlar. Gepatopankreatit, duodenal tizim yallig'lanishi belgilari. Duodenastaz va qorin bo'shlig'i chandiqli jarayonlarga xos turli qildagi og'riqlar. Astenizatsiya va psixoneurologik buzilishga xos belgilar. Ta'sirchanlik, ovqat iste'mol qilishdan qo'rquv, tez-tez yig'lash, uyqusizlik, bosh og'rig'i, nevrosteniyalar kabi belgilar kuzatilishi mumkin. Yengil darajali demping sindromda klinik belgilari kuchsiz ifodalangan. Odatda o'rtacha 10-15 daqiqada xuruj davom etadi. O'rta darajada klinik belgilari kuchli ifodalangan xurujlarining davomiyligi 30-40 minut daqiqagacha yetadi. Va og'ir darajada klinik belgilari kuchli ifodalangan bemorlarda kollaps holati tushadi. Xurujining davomiyligi 2 soatdan ko'proq davom etishi mumkin. Diagnostikasida anamnezga ahamiyat beramiz. Bemor anamnezida oshqozon rezeksiyasi amaliyoti o'tkazgan haqida dalolat beradi. Aksariyat holatlarda bu bilro tikki usulida oshqozon rezektasi amaliyoti bajarilgan bo'ladi. Oshqozon rentgenografiyasida bunda kontrast quyqasi amaliyot bajarilgan oshqozondan tezda o'tib ketishi aniqlanadi. Ingichka ichak bo'ylab bari passajida rentgenografiyasi jarayonida barining harakatlanish tezligi, ingichka ichak diskineziyasi aniqlanadi. Provokatsion sinamalar o'tkazish mumkin. Demping reaksiyasini glukoza konsentratsiyalariga eritmasi yoki shirin sirop qabul qilish natijasida yuzaga keltirish mumkin. Demping sindromi davolash. Yengil darajadagi patologiyada yuqori kaloriyalik bo'lib ovqatlanish, suyuqlik va uglevodlarni cheklash, o'z tarkibida vitaminlarga boy mahsulotlarni saqlangan oziq-ovqat bilan parhez saqlash tavsiya etiladi. Ovqatlanish yotgan holda iste'mol qilish kerak. Ovqat tanovul qilgandan so'ng 30-40 davomida yotoq holatda bo'lishi davom ettirish kerak. O'rta darajadagi demping sindromini yuqoridagilarga qo'shimcha sifatda yana ingichka ichak peristaltikasini susaytiruvchi dori vositalarini qabul qilish. Umumiy tiklanuvchi terapiya o'tkazish, o'rinbosar terapiya buyurish lozim. Bil sohasi navokain blokadasi, ko'p kanalli elektrik stimulyatsiya ham qo'llanilishi mumkin. Psixoneurologik buzilishlar bo'lganda neyroleptiklar qabul qilish tavsiya qilinadi. Og'ir darajadagi demping sindromida dieta terapiya va kompleks medikamentoz terapiya samarasiz bo'lganda xirurgik davo, rekonstruktiv gastro-iyonodenoplastika bajariladi. Bundan tashqari anastomoz zonasini endoskopik usulda bosqichma-bosqich koagulyatsiya qilish usuli mavjud. Bunda aseptik yallig'lanish hisobiga chandiqli jarayon rivojlanib, anastomoz sohasi qisqarishi mumkin. Bundan tashqari jarrohlik aralashuvlar uchun juda ko'p turli xil variantlar mavjud. Hozirgi kunda eng oddiy usullardan biri
bu gastroenteranastomoz sohasını kısman torayış bilen gastrotomiya kılış. Yani bemorlarga gastrotomiya kılıp koyulgen gastroenteranastomoz parcial toraytıruvchi jarrohlik amaliyotlar bajariladi. Post gastroreseksion sindrom profilaktikası nimadan iborat? Birinchi navbatda yara kasalligida jarrohlik amaliyotini bajarishda ko'rsatmalarga qat'iy rioya etish shart. Yara kasalligida jarrohlik amaliyotining hajmini to'g'ri tanlash kerak. Yara kasalligida jarrohlik amaliyotini texnik jihatdan mukammal bajarish kerak. Amaliyotdan keyingi davrda bemorlarni olib borish rejimi qoidalariga rioya qilish kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.